assalomu alaykum do'stlar Smart admin kanaliga xush kelibsiz bugun sizlar bilan youtube kanalimizga qanday qilib obunachi va prоmot layklarni like ko'paytirishni ko'rib chiqamiz buning uchun bizga kerakli bo'ladigan dasturlar you channel va you Subscribe dasturi kerak bo'ladi buni ko'rib turganimizdek play marketdan yuklab olishimiz mumkin mana you channel subscribe dasturi mana bu esa ko'rib turganimizdek yo subscribe dasturimiz demak dasturimizga o'tadigan bo'lsak ochinnol dasturidan boshlaymiz mana ko'rib turganimizdek menda hozir yetarlicha tanga yig'ib qo'yganman ko'rsatish uchun bu yerda ko'rib turganimizdek har xil turda tanga yig'ishimiz mumkin videolarni ko'rib videolarga yoki bo'lmasa kanallarga a'zo bo'lgan holatda tanga ishlashimiz mumkin yoki videolarga liyke bosib ishlashimiz mumkin mana bu yerda esa o'z kanallarimizga naкрутka qildirishimiz mumkin mana masalan plusga bosamiz men hozir viewga ya'ni просmotтрga накрутка qildiraman masalan bu yerga bosamiz va стаvk qilamiz o'zimizga o'zimizni bir videomizni olamiz masalan mana boshidan ko'rsatib be'radigan bo'lsak youtubega o'tamiz kanalimizga o'tamiz va ve... xohlagan bir videomizni na... silkasini копирrovat qilamiz va ve... dasturga o'tamiz bu yerda et degan yerga bosib turamiz va вставить chiqadi вставитьga ke bosamiz keyin edga bosamiz va bu yerda ko'rib turganimizdek mana ellikta kanaliga xush kelibsiz ellikta prosmotrga oltmish sekund davomida uch ming tanga so'raydi bu yerda ham mana tangangizga qarab vaqtini o'zgartirasiz yoki bo'lmasa просмotrlarni kamaytirishingiz mumkin mana masalan o'ntaga qo'yamiz mana olti yuz sanga so'raydi danga bosamiz mana ko'rib turganimizdek bizda zagruzka boshlandi jarayon bir soat ichida mana shu o'nta проsmotr yuz foiz bo'ladi demak bizda keyingi dastur yo substrie dasturi dasturga o'tamiz ko'rib turganingizdek dasturdan akkaunt ochamiz bu yerda videoga o'tadigan bo'lsak videolarga ko'rish orqali tanga ishlash like layk bosish va a'zo bo'lish orqali tanga ishlashimiz mumkin xuddi birinchi videomiz singari ko'rib turganingizdek agar playga bosadigan bo'lsak videoga o'tadi va o'ttiz yetti sekund davomida videoni ko'ramiz va videoga layk like bosib chiqamiz yigirma to'rt tanga beradi bu yerga o'tadigan bo'lsak o'z videolarimizga makrutка qildirishimiz ya'ni layk like, prosmotr yoki obunachilarimizni ko'paytirishimiz mumkin masalan men prosmotr ko'paytiraman create kampaign tugmasiga bosamiz qizil mana shu ana bu yerga oldin linkimizni kiritamiz qaysi bir videonikini ko'paytirishimizni va create campaignga bosamiz mana ko'rib turganimizdek sazcreed ya'ni omadli yakunlandi deyapti de, omadli yaratildi deyapti kutamiz de. mana ko'rib turganimizdek ellikta проsmotr jarayoni boshlandi demak do'stlar sizlar bilan bugun ko'rib chiqmoqchi bo'lgan dasturlarimiz shulardan iborat edi videomiz foydali bo'lsa layk like bosishni va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang video bo'yicha savol va takliflar bo'lsa telegram manzilimizga ya'ni telegram gruppamizga o'tib berishingiz mumkin